Mana qarang, chiqayotgan мусор ni. Mana shu мусор deyiladida endi buni. Rossiyada мусор deydi buni. Sizlar mana aybdor qilmanglar, mana qaranglar mana. Mana qarang, chiqayotgan мусор ni. Mana shu мусор deyiladida endi buni. Rossiyada мусор deydi buni. Mana tagiga qo'sha gilos urayotganlar. Mana o'qilayotgan qatlam. Mana nimaga savdogar O'zbekistonda ziyon bo'ldi? Nimaga savdogar uyini sotyapti? Nimaga savdogarlar qarzga kirib ketdi? Nimaga qarzdorlik qayerdan kelib chiqyapti? Bu qarang. Tashi yaltiray, chiqaltiray, mo'la qarang mana. Nimaga bu ishlar bo'lyapti? Nimaga? Mana ishonch. Mana shu точка da tarqatgan bo'lsa, mana shu точка dan hushyor bo'linglar. Gilos. Nechi pul aka? Xitoy. Mana gilos. Brend qarang. Brend qarang mana. Moskvada gilos yangilik emas, pishgan mana. Qani? Gilochini Mana gilos. bog'la. Mana ozod bitta ko'rib oling. Mana. Qorovga bilan qattiq mana. Tosh. Mana toshdaqa qattiq mana. Bu g'alaba. G'alavoya. Ha.